Hayot sizga imkoniyatlar beryaptimi? Demak, siz shunga munosibsiz deyishadi. Assalomu alaykum, hurmatli muxlis. Bugungi Yulduzli oqshom mehmoni o'zbek og'ir atletika tarixida yorqin iz qoldirayotgan, Rio Olimpiadasining oltin medali sohibi, ko'plab jahon chempionatlarida o'z so'zini aytgan, jahon chempioni, jahon chempionati sovrindori, Osiyo, qit'a birinchiliklarida hamisha o'z so'zini aytib kelgan Ruslan Nuriddinov bilan xonadoningizda mehmonmiz. Ruslan, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz aynan mana shu sportda katta tajribaga ega bo'lib boryapsiz. Bundan 10 yilga oldingi Ruslan bilan bugungi Ruslanning qanday farqi bor? Aynan shu pozitsiyada, aynan Mana shu vaziyat. Kuch vaziyati balkim qat'iy o'zgarmagandir, lekin tajriba shunaqa. O'sha misolda ko'rinib turibdiki, ancha qo'rquvlar yo'qoldi, ancha hayajonlar yo'qoldi. Demak, o'zingizni uyingizdek bemalol harakatlana olasiz. Unchalik emasdir, lekin shungacha yetkazishga Harakat qilyapsiz. Jahon chempionatida siz o'tgan yili ham to'g'risini aytganda ko'pchilik muxlislar deylik, tomoshabinlar aytishgandiki, balki bo'lmasa oltin medalga. Lekin siz buni uddasidan chiqa oldingiz. Shunaqa. Oltin medal haqida ko'p gap bo'lmadi, lekin aynan ushbu jahon chempionatini meni ketishimga bog'lashdi ko'p odam. Bilmadim nega, men hech qachon hech qayerda bu fikrni aytmadim. Bunga izoh berganim yo'q hech. Chunki oxirgi paytlar so'rashsa ham ketasizmi yo hali ham bormi desa, Allohim kuch berib turguncha men ishlayman, davom etaman deb ko'p joyda aytganman, lekin negadir ko'p odam so'rab qoldi aynan shu jahon chempionatida. Bo'ldimi, shu jahon chempionatidan keyin ketasizmi? Yo'q, kim aytdi sizlarga? Nega unaqa mish-mish tarqatasizlar? Ko'p o'zim ham hayron bo'ldim. O'zim bilmagan to'yga o'zim olib ketishdi deganda. Shunga yo'q, hali ham niyatim yo'q. Nasib qilsa davom ettiramiz albatta. Mana shu og'ir vazn toifasida o'zimiz mamlakatimizda ham juda ham ko'zga ko'ringan sportchilar kam o'tyapti. Raqobat kuchayib boryapti. Eng katta raqobat o'zimizda bo'lyapti hozir. O'ylangda, ikkita olimpiya chempioni bir vazndamiz. Hozir yangi bola keldi. Sharafidin Amridinov ham siltab ko'tarish mashqida jahon chempioni bo'ldi. Asta-asta orqamizdan kelyapti, demak, 3 ta juda bir kuchli sportchi aynan shu vazn toifasida. Uchalasi ham O'zbekistondan. Bundan tashqari mana shu jahon chempionatida qozog'istonlik sportchi Artyom, u ham jahon chempioni bo'ldi. Kolumbiyalik sportchi bor, sizlarga raqobat bo'layotgan. Mana shu raqobatni yengish uchun sportchi Artyom bu safariga sal pastroq kategoriyaga tushdi. O'zi vazni pastroq bo'ldi. Shunaqa, 102 kilogramm vazn toifasida ishtirok etdi, chunki o'zini vazni atiga 103-104 kilo bilan 109 dan chiqardi. Unga qulay bo'ldi, aynan jahon chempionatida shunaqa kategoriya borligi va o'sha yerda ishtirok eta oldi. Lekin bo'lg'usida albatta uni kutamiz bu yerda. O'zi bizning vazn toifamizda, chunki bilamizki, yoki 98 ga ketish kerak bo'ladi. Hozir vazn toifalari o'zgaradi yoki 110 ga. Yangi vazn toifalar bo'lish kutilmoqda. Aynan shu 110 kilogramm kategoriya vazn toifasi paydo bo'lishi kerak. Hozir shu yilning iyul oylarida ushbu vaznlar tasdiqlanishi kerak va yangi vaznlar sportchilarimiz ushbu vaznlarda ishtirokini boshlashi kerak. Shuning uchun o'ylaymanki, u 110 kilogramm kategoriyasiga vazn toifasiga o'tsa kerak deb o'ylayman. Lekin balkim 98 ga ham ketishi mumkin. Kolumbiyalik sportchiga ham bu narsa taalluqli. Chunki endi kolumbiyalik sportchimiz dast ko'tarishda juda yaxshi, lekin siltab ko'tarishda birozgina qiyinchilik sezadi. Bu yoqdagi bu vazn toifadagi favoritlar barisi siltab ko'tarishda yaxshi. Bitta rekordsmen. Albatta. Lekin to'xtamaslik kerak. Shunaqa, albatta. To'xtamaslik kerak. To'xtadingiz, ortga qaradingiz, bo'ldi. Shu bilan aynan ketishi mumkin. Aynan. Umuman olganda, Ruslan, mana shu sport sizni qanday inson bo'lishga o'rgatdi? O'zimning fikrimiz, ko'p insonlarni deylik
fikri, ko'p insonlar bo'lishgan fikri, aytishadiki og'ir atletikachilar og'ir bosim, og'ir bosiq vazmin odamlar, insonlar bo'lib qoladi va sizlarni deylik nimalarda ushbu narsani biz ham kuzatmoqdamiz. Sizlarning misolinglarda dedim. Ko'p aytishdi. O'zimni balkim og'ir bosiq deb bilarman. Vazmin har doim emas, lekin bilmadim. Kam gap odam yo bir jahldor, badjahl odam deb bilmayman-da. Masalan, doim xushchaqchaq, har doim o'z pozitsiyamni ayta olaman, har doim tortinmayman ancha-muncha narsadan. Balkim biroz deylik ko'chadami, boshqa joylardami vazmin ko'rinsa kerak balkim. Balkim o'sha og'ir atletikani bosimidir u ham. Lekin o'zimni aynan shunaqa odam deb bilmayman. Ruslan shu 2009-yilda kattalar terma jamoasiga qabul qilganmiz. Sababi ham sal qiziqroq bo'lgan, chunki Ruslanni asosan o'sha Ruslan bilan mashg'ulot o'tkazadigan o'sha sherigi bo'lgan Begaliyev Muhammad degan. Shu bolani terma jamoaga jalb qilish edi asosan maqsadimiz ko'proq. Chunki uni o'sha iqtidori kuchliroq edi. Shunday bo'lib qolgan, Ruslanlarni o'sha Begaliyev ikkalasini murabbiy bitta bo'lgan. Begaliyevni o'quv mashg'ulot yig'inlariga chaqirganmiz, kattalarga. Shunda o'sha Ruslan ham o'zi qolmasin deb Ruslanni ham birga, uni ham birga chaqirganmiz-da. Shu bizani federatsiyamiz rahbari Shohrulla Sharipov o'zlari yuklab bizga shu uni ham olib ketinglar shu terma jamoaga deb shu chet davlatdagi o'quv mashg'ulot yig'inlariga olib ketganmiz. O'sha o'quv mashg'ulot yig'inlarida aynan o'sha Begaliyev emas, Ruslan Nuriddinov birinchi o'quv mashg'ulot yig'inlarida ochilib ketgan. Shu darajada kuchayib ketganki, hatto o'sha bizadagi asosiy raqibi bo'lgan Mansurbek Chashimov bilan ham raqobatlashganda. Shu bilan shu 2000 asosan katta yutuqlarga Ruslan shu 2013-yilda boshlagan, jahon chempioni bo'lib, universiada o'yinlarini yutgan birinchi. Undan keyin jahon chempioni. Shu 2014-yil jahon chempionatida ikkinchi o'rin bo'lib qolganmiz. Shu eng o'sha yuqori natijasi albatta bu Olimpiada o'yinlari, Olimpiada chempioni 2016-yil Braziliyada. Hayotda o'sha insonlar bilan chiqishib keta olasiz tezda. Bemalol. Bo'lganmi yaqin insonlaringiz sizga pand bergan vaziyatlar? Ancha. Nima qanday chiqib ketgansiz mana shu vaziyatlardan? Juda yengil odamman. Kechirishga ham yengilman. Tez kechirib ketasiz. Shunaqa. Lekin yo'q, masalan, kechirib ketdim deganim men uchun u bilan yana qaytadan aloqa qilaman deganim emas-da. Balkim oxirigacha kechirishmasdir u, lekin deylik qo'yib yuboraman-da. Shunaqa vaziyatlar bo'ladiki, juda og'ir deylik drizga botadi, lekin o'sha vaziyatni qo'yib yuborasiz, odamni ham kechirasiz, lekin boshqa gaplashmay qo'yasiz. Men shunaqa odamman. Kechirdim deganim bo'ldi, men sizni borib bemalol yana davom ettiraman deganim emas shunaqa. Shu xarakterim masalan ko'p pand berib qo'yadi. Shunaqa yengil gaplashib, yengil kirishib ketaman. Meni ham deylik ishonchimni tez qozonishadi ko'p odam. O'shaning evaziga ko'p muammo bo'lgan. Haligacha bo'lib turadi. Vaziyatlarga tushib turasiz. Shunaqa. Sizni do'stlaringiz ko'pmi ishongan? Endi yosh o'tgan sarichi bilinyapti-da. Do'stingiz ham kamayib ketadi-da. Kamayib ketyapti ham, bilinyapti asli kim, asli emas kim. Asta-asta o'sha o'ylaymanki bir 40-50larimga borib nimasi qoladi. Qoladi. Endi baribir davomida saralanish kerak. Olimpiya chempioni, jahon chempioni, deylik kimdir e'tibor talab, kimdir sizni shon shuhratingizni talab, ko'p odam kimdir sizdan foydalanishi kerak. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Ko'p odam intiladi sizga qarab. Afsuski ko'p ham odam tanlashni bilmadim-da. Albatta orasida juda ko'p yaxshi insonlar chiqdi. Juda ko'p o'zimga yordam bergan insonlar chiqdi, lekin afsuski g'araz insonlar ham chiqdi orasida. O'shanaqa paytda qattiq yiqilganingizda o'zingizni tiklash uchun nima men aytaman shu, men yengilman ekan, o'zim xarakterim shunaqa ekanda. Ruhiyatingiz yengil. Shunaqa. Osonroq kechadi shunaqa vaziyatlar menga. Harakat qilasiz. To'g'ri, cho'kinaman,
tushkunlikka tushasiz. tushkunlikka tushaman, qo'lim tushadi albatta. Lekin shu paytgacha chiqib keta oldim deb o'ylayman shunaqa vaziyatlardan. O'zbek og'ir atletikasi kitobi bo'lsa, uni asosiy sahifalardan biri sizsiz. Allohga Siz shukr. bugungi kunda o'sha internet orqali ham yoshlarga o'zingiz tajribalaringizni o'rgatib kelyapsiz. Shunaqa. Shu murabbiy bo'lish niyatingiz ham bormi kelgusida? Kami deydi. Kamida. Albatta. Yo'q, endi murabbiy bo'lishga odam birozgina Haqiqatan. yo'q, hayiqishda ham emas gap. Inson biroz vazmin bo'lishi kerak. Biroz qandaydir Ularni boshqara olish kerak. boshqara olish kerak albatta. Balkim yoshim o'tib o'zimga chorla olarman yoshlarni, lekin hozir bu narsani sezmayapman-da masalan. To'g'ri, savdoshlarimga, komandadoshlarimga barchasiga deylik o'zimning fikrlarimni aytaman, o'z nimam bilan tajribam bilan doim bo'lishaman, lekin bu degani men zo'r murabbiy bo'lib qoldim degani emas-da. Shunaqa deb bilaman o'zim uchun. Shuning uchun nasib qilsin bizga ham, lekin o'ylashim bo'yicha sal haliroq. Yana ham haliroq, hali erta. Aytishadiki, juda ham xalqaro maydonda o'z so'zini aytgan, juda ham ko'zga Lekin ko'ringan sportchidan zo'r murabbiy chiqmasligi ham mumkin deyishadi. Sport tajribasi bu sport tajribasi, murabbiy tajribasi boshqa narsa. Umuman boshqa narsa. To'g'ri, masalan, o'zingizga qo'llangan ba'zi narsalarni qo'llashingiz mumkin, u qo'l kelishi mumkin, yordam berishi mumkin, lekin har birimiz individual insonmiz, har birimiz o'zgachamiz. Nafaqat shaxs tarafidan, fiziologik tarafdan ham. Sizga to'g'ri kelgan narsa har doim ham hammaga to'g'ri kelavermaydi. O'shani ham bilish kerak-da. Ba'zilar o'ylaydi, menga to'g'ri kelgan-ku, bunga ham to'g'ri keladi deb hammani bir xil. U ham nohaq, noto'g'ri narsa deb hisoblayman. Endi asta-asta o'rganib, balkim murabbiylik bir faoliyatni olib borishga harakat qilib ko'raman. Ruslan, bu bizani og'ir atletikamizdagi eng noyob, eng iqtidorli sportchilardan bittasi hisoblanadi. Eng iqtidorli uchun. Sababi o'sha 20 yoshida u katta natijaga erishgan bo'lsa, hozir 34 yosh. 34 yoshida ham o'zi bilan o'zi kurashib boryapti-da. Chunki uni raqibi bizani Akbar Jo'rayev edi. Akbar Jo'rayev bitta past vazn toifasiga tushib qatnashgani uchun Ruslan hozirgi kunda shu 2021-yil qo'ygan jahon rekordlarini o'zi yangiladi. 24-yilda. Shu dekabr oyi jahon chempionatida o'zini o'sha qo'ygan jahon rekordini 242 kilo bilan o'zi yangiladi. Men o'ylayman, o'sha Ruslan shu darajada iqtidorliki 2028-yil olimpiadaga ham shu Los Angeles unga ham qatnasha oladi. Yoshi to'g'ri 36-37 bo'lishi mumkin, lekin unda juda katta iqtidor bor. Men ishonaman va bizning o'sha federatsiyamiz rahbarlari ham, terma jamoamiz murabbiylari ham Ruslanga ishonadi bu narsaga, o'sha qatnasha olishiga. Yetuk sportchi bo'lish uchun qanaqa yo'llarni bosib o'tish kerak? Chunki mana bunda ortga qarang, kichkinagina Ruslan, bugun boshqa Ruslan. Shunaqa, lekin vaqt hech kim ayamaydi ekan, baribir ham vaqt juda tez o'tib ketdi. Hatto aytadi-ku, ko'z yumib ochguncha. Rostdan ham hozir ba'zida o'ylanib qolaman, 33 ga to'ldim. Qandoq, qachon? Nima uchun? Yo'q, rostdan ham tez o'tib ketdi vaqt. Eng zo'r narsa ko'p narsadan achinmaysiz ekan, o'tib ketdi. Bo'ldi, qaytarib bo'lmaydi. Qaytarib bo'lmaydi. Agar shuni tan olsangiz, agar shuni qabul qila olsangiz,
bu narsalarni qaytarib bo'lmaydigan. To'g'ri, mashaqqat. Ko'p odam tushunmaydi-da, qancha mashaqqat borligini. Endi deylik bir taqvos uchun odam zalga boryapti, kuniga 1 soat mashq qilyapti, o'zi uchun, sog'lig'i uchun. Ko'pinchani fikrida biz ham aynan shu ishni qilamiz-da. To'g'ri, shunaqa yengil o'tib ketadi. Yengil o'tib ketadi, 1 soat sog'lig'imiz uchun. Ular bu tomonni ko'rishmaydi-da, qanchalik mashaq. Faqat borib turib, endi bu talant bola, qonida bor, polvon bola, bayt borib turib 240 kiloni ham ko'tarib keladi deydi-da. To'g'risi masalan. Lekin uni o'sha toshni ko'tarish uchun qancha mashaqqat, qancha mehnat, qancha sabr bor. Lekin hammasi o'tib ketdi, Allohga shukr, hammasi ortda, faqat yaxshi narsa esda qoladi. Qo'lingizni tushirgan paytlaringiz ham bo'lganmi? Bo'lgan, albatta bo'lgan. Ko'p bo'lgan. Ko'p. Va bu vaziyatdan chiqib. Asosan yosh paytlarim, 20 yoshlarimgacha ham bo'lgan. Albatta bo'lgan. Hattoki mana 2014-yilda birinchi marta operatsiya bo'layotgan paytimda ham bo'lgan. Mashaqqat. 2014 bo'lmagani 2015 ikkinchi marta qaytadan operatsiya bo'lganda, o'sha 1 yil ichida Riogacha 1 yil bilmayman qanday o'tganini. To'g'risi mingta xayol, millionta xayol. Olimpiadaga ulgurmaymanmi, nima bo'lyapti men? Nega bunaqa bo'lyapti men bilan? Nima qildim men? Nima noto'g'ri ish qildim? Men nimaga endi boshlayman, 2 hafta, 3 hafta mashg'ulot qilaman, ishib ketadi oyog'im. Yana bir bola dabdala bo'ladi. 1 yil ichida shunaqa ahvol. 1 yil qayta. Oxiri noyabr oyida Germaniyada qaytadan jarrohlik amaliyotini o'tkazdik va keyinchalik hammasi yaxshi ketdi, shukr qilaman. Bu ham bir qo'rqinchli tushda o'tib ketdi, lekin o'sha yilni eslasam qanchalik og'ir o'tganini o'zim bilaman. Shunaqa o'zim bilaman. Ruslan, qo'lingizga mana hayotingizni kitobini bersa, Ruslan, mana bu sizning hayotingizni kitobi. Uni qanaqa nomlaysiz desa nima deysiz? Ajoyib dunyo. Ajoyib dunyo. Ruslan kitobi nomi. Shunaqa. Ruslan bo'lib kamol topishingizda sizga yaqindan yordam bergan qaysi insonlarga rahmat degan bo'lasiz? Hammasiga. Masalan, men kimnidir ajratmaysiz? Serrahmat odam. To'g'risi, masalan, 13 ta murabbiy bilan ishladim shu karyeram davomida. Hammasiga rahmat aytaman. Hammasidan nimanidir o'rgandingiz? Shunaqa, hammasidan bir narsa oldim o'zim uchun. Aytadi-ku, yomon tajriba ham bu tajriba, chunki baribir ham ertaga shu narsani qaytarma, kerak emas. Hamma narsa tajriba qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar bu tajriba. Hammasi yordam beradi kelgusida hayotda. O'shaning uchun nafaqat murabbiylar, mutasaddilarimiz bizga yordam bergan. Har tomonlama. Do'stlarimiz doimo deylik, trenerdan xafa bo'lib qolding, trenirovkang ketmadi, mashg'uloting yaxshi o'tmadi, xonaga kelding, jahldorsan. Oila oldingda emas. Do'stlaring, ukalaring, safdoshlaring hammasi oldinda gaplashib o'tirasan, sal yoyilasan. Unga ham rahmat. Hammasiga shunaqa. Ota-onam doim aloqada, oldimda, hozir oldimda masalan. Ayolim, bolalarim uyga kelib turib, bolalarimni quchoqlasam hamma chiqib ketadi, hamma qiyinchiliklar. O'shaning uchun men aytaman, sen rahmat odamman. Men hammasini kim nima qilgani bibliotekamda meni. Hammasi turadi. Olma-ota shahrida davom etayotgan og'ir atletika bo'yicha jahon chempionatida so'nggi medallar uchun kurash davom etadi. Ilin Qozog'iston, David Bijanyan Rossiya va Ruslan Nuruddinov O'zbekiston. Ruslan bu safar bergan buyurtmasi bilan jahon rekordini yangilashga harakat qiladi. 9 kilogramm qo'shiladi. Jami 239 kilogramm og'irlik. Ko'ryapmiz va ko'tarilgan tosh 239 kilogramm. Almatada yangi jahon rekordi. Buni o'zbekistonlik Ruslan Nuruddinov amalga oshiryapti. Uning ko'targan toshi 239 kilogramm og'irlikni qayd etyapti. Dast ko'tarishda 193, siltab ko'tarishda 239 kilogramm. Va ikki kurash bo'yicha qayd etilayotgan natija 432 kilogrammni tashkil etdi. Yana bir bor jahon chempionatidagi rekord bilan hamyurtimizni qutlaymiz. Demak, musobaqalar davom etadi.
siz yaxshilikni tez unutasizmi yo yomonlikni? Yomonlikni tez unutaman. Yaxshilikni hech qachon unuta olmayman. Shukr qilaman shu fazilatimga. Hayotda nimadan qo'rqasiz? Ko'p narsa. Juda ko'p narsadan qo'rqaman. Tan olgim kelmas, lekin juda ko'p narsadan qo'rqaman, rostdan. Bor gap deb o'ylayman, bironsiga taqalmaguncha, Boshingiz tegmaguncha. o'ylamaysizkan bu narsadan qo'rqaman deb. Hech narsadan qo'rqmayman degan odamga men ishonmayman. Ishonsam ham jinni ekansan deyishim mumkin-da, masalan. To'g'risida, masalan, qanday qo'rqmaslik mumkin? To'g'ri. Bu hayot. Bu hayot, albatta. Hamma narsadan, ko'p narsadan qo'rqaman. Lekin qo'rqaman deganim men yashamayman deganim emas-da. Qo'rqsam ham o'sha qo'rquv menga madad bo'lishi kerak. O'sha qo'rquvni jilovlab bilsam, o'zi sportdagi masalan har bitta musobaqa ham qo'rquvda, ko'p odam so'rashadi, mandarash bo'lasizmi? Bo'laman albatta. Nega shunchalik opitingiz bor, shunchalik tajribangiz bor, necha yildan beri katta pomostasiz? Qo'rquvim bo'lmasa men musobaqaga chiqa olmayman. Men bor potensialimni ko'rsata olmayman. Qanday u eng qattiq bir kuchli seni turtkiklab turgan narsa-ku qo'rquv. Faqat jilovlab bilish kerak, o'tib ketmaslik kerak. Shunaqa deb bilaman. Tangu degan qishloqda turgandi. Ismi Maksmi? Maksimus. Chap tarafdan kelsangiz, demak biladi shu siz o'tirasiz hozir. Soat minaylikchi, ko'raylikchi qanaqaligini. Ko'p minganman-da lekin. Otlarni juda yaxshi ko'raman, sal hayiqib turaman, baribir bahaybat narsa. Lekin bular ham bugun aytayotgandek, ancha-muncha mehribon. Umid qilamanki, o'rganaman. Baribir ham. Endi bularga rostdan ham mehribon jonzot. Shuncha asrlar davomida odamga xizmat qilib kelganda, qanchalik bir bahaybat bo'lishiga qaramasdan shunchalik chiroyli, jozibador hayvonlar. Ot minut turinglar albatta. Faqat yaxshilikka ot. Ham ruhan bir ajdodlarga, avlodlarga bir yaqinroq bo'lib turasiz ham. Sog'lom ham bo'lasizda, baribir ham. Aha. Otlar juda issiq bo'ladi. Ikkita tarafdan o'shang. Yo'q, ikkita tarafdan. Bundan o'shang. Ruslan aka baribir ot sporti oson sportlardan emas, lekin ular sportchi bo'lganlari uchun ularda juda ham oson qo'llardan keldi. Hamma sportchida bitta niyat bo'ladi. Maqsadga yetib olish. Shu maqsadga qarab intildilar. Birinchi mashg'ulot uchun yaxshi. Ruslan Nuriddinovni tayyor ochilgan kitob deyishadi. Uni o'ziga yarasha sirlari ham bormi, qanaqadir? Albatta. U sir aytilmaydi. Sir bu sir. Shunaqa. Juda oddiy odamman, rostdan ham. Juda oddiy, juda ochiq odamman. Hech qachon delik qaysidir muvaffaqiyatlarimni yashirmayman. Qanday erishganimni ularga yashirmayman. Bemalol bo'lishaman. Ko'p odam, masalan, aynan chet ellik odamlar nega bemalol bo'lishasan bu narsa bilan? Nega sotmaysan ularni? Senda kolossal opit bor, tajriba shunchalik katta, sen bularni sotsang bo'ladi, ulardan pul ishlasang bo'ladi. Sen bemalol aytasan hammasini. Nega? Menga bilim
tajriba, hayot, umr davomida keldi, lekin nega sotishim kerak ayta olaman bu narsani. Balkim keyinchalik bu narsadan foydalanaman, lekin hozir shunaqa bilaman. Men uchun shunaqa oson bu narsa. Oldingizga kelib kimdir biror nimani iltimos qilsa, ishonuvchanmisiz o'sha insonga nisbatan? Ishonuvchan edim, lekin bu ham Vaqtida. tajriba. Hozir yo'q. Hozir ancha-muncha O'ylab turing. sal nima tekshiradigan bo'lib qoldim. Demak, bu ham hayotda уже tajribadan o'tdi-da siz uchun. Shunaqa. Ruslan, sizni yashash shu hayotdagi yashash shioringiz qanaqa? Qanaqa shiorga amal qilib yashaysiz? Qoqilsang ham turib ustingni qoqib ketaver deydi-yu. O'shada yengil o'taman hammadan ko'p narsadan o'sha shior bo'lib qolgan esimni taniganimdan beri. Bolaligingizdan shuni. Yoqib qolgan shu shior. Yer ostidan ham shu shiorga o'zim ham to'g'ri kelaman xarakter bilan. O'zbek sport tarixida yorqin iz qoldirayotgan, umuman o'sha og'ir atletika tarixida to'g'risini aytganda misli ko'rilmagan natijaga erishgan Ruslan Kibrga ham berilganmi vaqtida? Balkim men qanday ayta olaman buni? O'zingiz bilasiz-ku, mana shu yerda juda ham o'zimdan ketib qoluvdim, bo'ldi, to'xta deganman deganim bo'lgan. Yo'q, unaqasi bo'lmagan. O'zim sezmaganman har qalay. O'zim. Lekin odamlar aytishgan. Lekin eng yaxshilik tomoni meni tanimagan odamlar aytishgan. Meni yaqin tanish odamlarim bittasi ham aytmagan menga Kibrga berilgansan, yulduzlikka uchragansan deb. Balki aytsa o'sha payt tan olmagan bo'lardingiz. Balkim. Kim biladi deysiz, lekin shukr qilaman shu joyga. Shunaqa narsalar eshitib ham turish kerakmi deb o'ylayman-da. Baribir ham notanish odamlardan bo'lsa ham. Chunki o'ylanib qolasiz-da. Rostdan ham balkim Kibrga berilayotgandirman. Ruslan, biz anchadan beri Ruslan bilan juda yaqinmiz. Endi o'sha men uni murabbiy bo'lib ishlaganman. Ruslan shu darajada yuqori natijaga erishgan, ko'p bunaqa yuqori darajaga erishgan sportchilar yulduz kasalligiga qattiq uchrab qolishi mumkin mana shundaqda. Lekin bu bolada umuman unday narsa yo'q. Birinchi kelganda qanday bo'lsa, hozir ham shunday. Hatto o'sha terma jamoamizga yangi bolalar keladi-yu, ular ham shu Ruslanni yaxshi ko'rib qolishadi-da. Chunki u Ruslan juda oddiy, juda yaxshi inson Ruslan. Inson ba'zi paytda juda ham tushkunlikka tushadi, ruhiy eziladi. Sportchilarda ham bo'ladi, ko'p ko'rganmiz. Mana shunaqa vaziyat agar sizda bo'lgan bo'lsa, qanaqa qilib chiqarib yuborasiz? Kimdir baqiradi tog' toshlarga borib. Uni bekim olaman. Hammada. Va iloji boricha. Shunga ko'rinmaysiz. Shunaqa. Menga shu osonroq. Ma'qulroq balkim. Yoki oldinda odam bo'lsa ham nimangizni hech kimga ko'rsatmaysiz. Yo'q. Harakat qilaman har qalay. Odam tushib qolsa baribir ham ko'rinib qoladi, lekin yo'q, shunaqa paytda iloji bo'lsa oldimda inson bo'lgani yaxshi, lekin indamay bo'lgani yaxshi-da. Ruslan, demak siz oldinga qarab intilasiz. Los-Anjeles Olimpiadasi. Albatta. Bunga harakat qilamiz. Alloh nasib qilsa, endi men hozir bu yoshimda hech narsa aniq qilib aytaman. To'g'risi gap. Lekin harakat, intilish to'xtamaydi. O'zimga ishonch bor, kuchimga ishonch bor inshaalloh. Albatta, bizdan harakat barakati Allohdan nasib qilsa, shu ilgari har doim aytardim-da, shu olimpiadadan keyin tugataman. Bo'ldi, shu olimpiadaga chiqib bo'lay, keyin tugataman. Bo'ldi deb. Hozir endi bilmadim. Ketaveryapti-yu. Ketaversin-chi. O'z yo'lida to'xtaydi. O'z yo'lida, albatta. Baribir ham bir kun hammamiz ham o'zimiz ishimizdan to'xtaymiz. Albatta. Boshlangan narsani oxiri bo'ladi, albatta. Albatta. Xudo ko'rsatmasin, yaxshi ko'raman o'zim ishimni. Hali ham yonib turibdi. Qalbingiz. Ko'pchilik sizga aytayapman, millionlab muxlislaringiz bor, yosh o'smirlar bor. Mana shu yoshlarga tajribali sportchi sifatida qanaqa maslahat bergan bo'lardingiz? Ular ko'proq nimaga e'tibor berishsin? To'xtamanglar. Umuman maqsad qo'ydinglar. Maqsad sari to'xtamang. Intilinglar albatta. Hamma narsa bo'ladi-da. Menda ham ko'p narsa bo'lgan, masalan, hech qachon bir mag'lubiyat ham to'xtatmagan. Hattoki o'sha olimpiada ham to'xtata olmadi-da. Olimpiya chempioni bo'ldim.
deylik maqsad yo'q degan joyda ham yuqori cho'qqiga chiqqan qanaqadir paytda maqsad topib yana mana u yoq bu yoq 9 yil o'tdi. Haligacha har kuni mashg'ulotdaman. Menga shunisi ma'qul. Ruslan, tashrif va ajoyib suhbat uchun sizga katta rahmat. Sizlarga ham. Nasib qilsa, aytadiku, inson nimaiki yaxshi niyat qilsa, Allohim yetkazadi deydi. Hamisha qo'lingiz baland kelsin, yuzingiz yorug' bo'lsin. Umid qilamanki, Allohim aynan shu olimpiadagacha bekordan bekor yaxshi ketmayapti. Demak, bunda ham bir hikmat bor. Hikmat bor albatta. Sizga katta rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Mana hurmatli muxlis, bugun biz Rio Olimpiadasi o'z so'zini aytgan. O'zbekiston iftixori ko'plab jahon chempionatlarida shohsupaning yuqori pog'onasidan o'rin egallagan. O'zbek sporti tarixida o'z nomini yozdirib qolayotgan Ruslan Nuriddinovning hayot yo'liga nazar soldik. Balki siz ham mana shunday sportchi bo'larsiz. Faqat bu yo'lda tinimsiz izlanish va mehnat qilish kerakligini unutmang. Yulduzli oqshomda yurtimizning yulduz atletlari, yulduz murabbiylar bilan ko'rishguncha